bugün bugün sizlar bilan shu kungacha o'tgan mavzularimizdan bitta joyga yig'ilgan holda kompyuterni birgalikda noldan boshlab yig'ib, case nechiga tugatamiz va Windows yozishga tayyor holatga olib kelamiz. Xudo xolisa, men video chiqara olmay qoldim, bir haftadan saloq shuro vaqt, uzr so'rayman albatta. Nimagaki ikkita sababi bo'ldi. Birinchisi kameram yaxshi ishlamay qoldi, ikkinchi sababi olgan materinskiy platalarimda severni portida o'sha qizdirilgan severni port degan ish qilib, uni ham bir chuntirib beraman, nima bo'lishini. Kompyuter yaxshi ishlamay qoldi. Men chunki va'da qilgandim sizlarga o'sha yig'ilgan kompyuterni sizlarga beraman deb, o'shanga boshqa materinskiy platalar zakaz qilib qo'yganman. O'sha materinskiy platiga kesani yig'ib, xudo xolisa sizlarga beraman. Yutgan ishtirokchilarga albatta kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya qilib, like bosib qo'yib, kommentariyada albatta o'z fikringizni qoldiring. Kommentariyada sizlar qoldirgan fikrlar men uchun juda ham muhim bo'ladi, chunki bu fikrlar menga yangi savollar va sizlarga qanaqa joyini tushunarsiz bo'yotganligini ko'rib borish imkonini beradi. Yana bitta zo'r yangilik bor. Kommentariyada pastda qarasanglar, men zakrepit qilib qo'yganman vaqtlarni, ya'ni 0000 misol uchun kirish qismi. Keyingisi 3 daqiqadan keyin qanaqadir ustroystvo haqidagi ma'lumot. Siz o'sha daqiqalarni ustiga bosib o'tsangiz, ya'ni misol uchun 0300 ga bosib, o'zingizga kerakli bo'lgan qurilma haqidagi ma'lumotni dangalaga ko'rib olsangiz ham bo'ladi. Men videoyimni iloji boricha podrobniy qilib sizlarga tushuntira olmayman. Nimagaki sizlar barcha narsa to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'linglar deb. Agar sizga qanaqadir qismi kerak bo'lsa, kommentariyaga kirsangiz, kommentariyada shu vaqtlar ko'rsatilgan, qaysi vaqtda nima to'g'risida gapirilgan. O'sha kommentariyadagi kuk yozuvda yozilgan vaqt ustiga bossangiz, avtomatik tarzda o'sha mavzuga o'tib ketasizlar. Hozir bo'lsa kameramni joyini to'g'irlayman deb, i kompyuterni birgalikda yig'ib tugatamiz. Xo'p, biz asosan ishlatadigan qurilmalarimizdan ko'rib chiqamiz. Bizga bitta atyorka kerak bo'ladi, oddiy plusli o'zimizdan atyorka. Batareyka 20 ga 32 tangali protsessor, protsessor to'g'risida ma'lumot berib o'tganman. SATA shnur to'g'risida ham ma'lumot berganman. I materinskiy platamiz DDR3, bu o'sha sizlarga aytgan yujni porti kuygan, severni porti qizdirilgan materinskiy plata ekan. Xo'p, ikkinchi обязательный кейс. Bizga uchun кейс kerak, chunki narsalarni qatidir yashamiz kerak. Hard disk, ya'ni jo'stkий disk, bu haqida ham ma'lumot berganman. Video karta, ya'ni video uzatuv qurilmalari, bu haqida ham qo'shimcha ma'lumot berilgan. Xo'p, blok питания, дисковод va bizga оперативный запоминающий устройство, ya'ni tezkor xotira qurilmasi. Xo'p, endi kamerani joyini yana bir marta o'zgartirib, bularni hammasini shu кейсning ichiga jamlashni ko'rsatib beraman. Like bosib, podpisatsiya qilib qo'yish esingizdan chiqmasin. Birinchi bo'lib, diskovodni o'rnatib olishga qaror qildim. Diskovodni diodiga shleyf o'rnatiladigan joyini кейсning ichkari tarafiga qarab, disk chiqadigan joyini bo'lsa tashqari tarafiga qaratib o'rnatib olamiz. Endi kamerani joyini o'zgartirib, boshqatdan o'rnatishni ko'rsatib beraman ichkari tarafdan. Xo'p, yana bitta ko'rsatib beraman diskovodni. Bio tarafdan qo'yib olamiz. Qo'yilayotganda ahamiyat bergan bo'lsanglar, undan buyoqda teshikchalari bor. Bu teshikchalarni ochib turish kerak, negaki diskovodni hozir bolt bilan biz qotiramiz. Xo'p, bu uchun bizga juda ham oddiy boltlar foydalanamiz. Diskovodni ikkita tarafidan qotiraman, bitta bu yoqdan, bitta pastidan qotiraman. Na svoy usmotrenie, o'zingizlarni o'sha xohishingizga qarab, xohlasangiz to'rtta joydan ham qotirsangiz bo'ladi. I qotirayotganda har doimgidek o'sha bitta ushlagandan keyin bo'ldi, ortiqcha qotirish shart emas. Endi bo'lsa birinchi bo'lib buni qo'yganimning sababi hali bu yoqqa materinkani o'rnatganimdan keyin materinkanimdan o'rnashtirsam hozir diskovodni bundan olib qo'yayotganda o'zimni qo'limga noqulay bo'lmasligi uchun qildim. A tak bu birinchi, ikkinchi degan narsasi yo'q. Xo'p, demak,
Hozir kameraning joyini sal o'zgartiruvchi. Hop, kameraning joyini o'zgartirib oldik. Demak, bu yerda kompyuterdan chiqadigan turli xil simlarimiz bor. Misol uchun bu USB-niki. Hozir ko'rsatishga harakat qilaman agar fokus tushsa. Kameranın yenisini yakında koyamak da kalırsa. Demek bu USB, bu audio, bir adı reset, speaker ve HD dediğin joylar var. Bize de bu audio bulsa, bana bir adı yan. Korunma otken bulsa, bana bir adı audio dediğin yazı var. Demek maşit gibi bizden audio dediğin simlarımızdan şu yakka hazır unutamaz. Bir adı bitti cahaya kararladı. Şu yani bir adı hem de işçiler var. Bitti cahaya işçisi yok. Mami ödeyen hud düşüne de simler var. Bitti cahaya çıkan simi yok. Şu an sigit uğurla unutamaz. İkinci cahayımız bu USB. USB'nin portunu platadan karayımız. Yani bu materinski platamıza da bir adı USB de bir hazırlayan cahı var bana. Demek şu USB imzanı Kuduş'un gülüyümüz. Bunun en Kuduş'un akı bitti. Yapık boyan cahı var. Şu yapıq bo'lgan joyini to'g'rilab olamiz. Endi bizda yana 2 xil, 3 xil simimiz qoldi. Xo'p, bu simli HDD LED power reset ekan. Bunisi reset SV, ma'nosi speaker. Hop. Bu yerda ham materinkada mana mana shu SPKR degan yozuv bor, ya'ni u speaker degan ma'noni bildiradi. Demak, speaker yo'q o'rnatamiz. HDD LED i reset degan yozuv bor ekan. Demak, biz reset degan joyiga Reset SV degan simimizni ulaymiz. Sizlarda materin keladi boshqacha bo'lishi mumkin, lekin albatta qarasangiz yozuvi yozilgan bo'lishi kerak. Xo'p, bu yerga on off deb yozilgan ekan bizda, demak bu power, ya'ni pitanie berish, ya'ni quvvat berish degani. HDD LED tulab qo'yaman. Bir yakka mana o'zini LED degan joyi bor ekan, shu yakka HDD LED ulaymiz. Demak, hamma simlarni ulab oldik. Bu xohishingizga ko'ra, agar svetlar yonishini xohlasangiz ulaysizlar, bo'lmasam yo'q. Endi platani case'ni ichiga joylashtiramiz. Platani case'ni ichiga joylashtirayotganda ahamiyat berishimiz kerak. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, mana bu yerda, bu yerda, bu yerda, bu yerda volt qotiradigan narsalar bor. Bittasini yechib qo'yishdaman hozir. Mana bunaqa narsalar bor. Bu yo uchi rezbali bo'ladi, bu yo taraf ichkariga gagaga o'xshagan bo'ladi. Joyga qo'yib qo'yamiz. Kesilgan bo'lsa o'zingiz buni o'rnatishingiz ham mumkin. Xo'p. Otganda o'shalarni hisobga olgan holda o'rnatamiz. Va yana bitta narsa yodimga ko'tarilib, ko'pincha ismdan chiqib qoladi. Hozir ko'rsatishga harakat qilib ko'raman. Mana bu narsa bor, mana bu temiri
Bu özü ornatılmayan bölüldü. Ben tayar ornatıp koyamıyorum. Çünkü kesin bu bölgence özün içinden çıkan bölüldü. Birinci bunu ornatı alıp kim materinski platanı koyuş gereği her daim. Çünkü eğer materinski platanı koyup koyup kim bu eşizden çıkıp koyamışı ham bölgen zapçaslarıyla yiyecek. Bunu aldım ornatıp kim başkadan yapıp şeyleri doğru gereği. Kopal kopal etkendi bir dişik dişik koyuş gereği doğru gereği bölüldü. Şimdi bu ise kompütörü yığışı kaytamız. Hop. Hemen arsamızı tayar. Ve joy joy de. Demek şu boyu eti ötken joylarımızdaki platadaki teşkilatını doğrulayıp yığamız. Qolgan bo'ltani ham joy-joyiga qotirib chiqamiz. Bo'ldi, bo'lt qotgandan keyin ortiqcha birab o'tirmayman. Vaqti ketkizib o'tirmay qo'ya qolaydi. Qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, shunaqa bo'ltlarni qotirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Bu platani babi yechib olib tashlayman, chunki o'sha aytib o'tganimdek, bu plata qizdirilgan plata ekan. Xo'p. Endi mana bunaqa batareyka ham o'rnatamiz. Hozir buni ko'rsatishga harakat qilib ko'raman. Ko'rsatib olmas ekan. Bu haqida alohida bitta video ishlab beraman, chunki bu juda ham muhim qurilmalardan bittasi hisoblanadi. Bu BIOS batareyka deyiladi, 20 ga 32. Bunu plateye alıp onlatıvaramız. Ve operatif ne zapaminaj ustrosu. Az onu elbette birinci bulup video kartadan onu onlatıladı. Demi operatif ne pamiş doğrusu dege malumatlarının api saniyesini şu videodan korvası ile boladı. Kuda halısı api saniye çıktı dege umutlama. Demek prosesör, prosesörü yani kanak ornatış doğrusu diye bir saniye bir tarafta çıkadı. Şenge bası kor vasıyla böyle de navada kormayan vasıyla. Kanalda yenge vasıyla biz açını patpis atıcık koyuydu. Çünkü halımından al kızı mavzulu kutu bana. Prosesörü ornatdik. Keyin hard. Hard disk ne? Ben ahmette şu bolt kotradığın joyları var. Bu bolt kotradığın joylarını teşiğe doğrulab ornatıp olacağını. Demek video kartı buna blok bir tane kaldı. Blok bir tane yani tok tıkalı diyen tarafı yani 220 volt elektrik tok taminatı kele diyen tarafı materinski platanı bir tarafı karab duruşu gerek. Hazır korsatı buradana yani bir dakika karab duruşu gerek. Yani tahminen bana bak kurmuştu. Hozir kameranın joyini o'zgartirib, orqa tarafdan ko'rsatib beraman bo'ltlarni qanaqa qotirilishini. Kameranın joyini o'zgartirib oldik.
ettik. Mana bu yerda patokonnikka o'xshagan doira bor. Shu yerda bir tanani ilintirib qo'yamiz degan bo'ladi. Ve bolt qotiradigan joylari var bu fitananı. Şu bolt qotiradigan joylarini mana bu yerda bo'sh joylarga to'g'rilab chiqamiz va sekin-sekin boltlarni bitta-bitta o'rnatishni boshlaymiz. Bu videoya qarab bemalol o'zingizni xohlagan kompyuteringizni yig'sangiz bo'ladi. Bu pitani to'g'risida qo'shimcha ma'lumot olish xohlasangiz, sinkada tepada pisanga chiqadi hozir. O'sha pisanga ustiga bosib o'tib, bu pitani to'g'risida qo'shimcha ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, podpisani chaqirib, like bosib qo'yinglar. Hozir kamera joyini yana o'zgartiraman deb, qolgan narsalarni o'rnatishni ko'rsatib beraman. Hop, demak, blok pitani o'rnatishni ko'rsatib berdim sizlarga. Endi uni materinskiy platiga ulaymiz. Uni materinskiy platiga qanaqa ulash to'g'risida ham videolar bor. Kanalni o'zidan ham ko'rsangizlar bo'ladi yoki opisaniyada boya aytib o'tganimdek videolarni ko'rib borasizlar. Keyingi bo'limni hozir bu yerga qo'yamiz. Bu sati pitaniyamiz bo'lsa жёсткий диск кулинада. Атта питания уже бўлса диска ўтди. Бу плата DDR 3-да. Бу DDR 3-да атта входимиз йўқ. Шунинчунам диска ўтди уламадим, лекин дарсни мобайлда диска ўтди тушунтириб ўтганим учун ҳам diski o'tdi ham qanaqa o'rnatilishini ko'rsatib berdim. Yangi zakaz qilgan materinskiy platam kelsa, xudo xolisa uni yig'ib otganim yana alohida ko'rsatib, qisqacha video qilib beraman. Va srazu o'shanga Windows o'rnatamiz, xudo xolisa. Hozir bo'lsa satish liftni qotirdim. Satish liftni birinchisiga ulayman. Demak, deyarli barcha ishimiz bitdi. Oxirgisi video karta. Video kartani operativkadan keyin qo'ygan yaxshiroq, chunki mana bu zashovkalari ko'rayotgan bo'lsangiz, ustiga tushib qoladi. Shuning uchun ko'pincha video kartalarni operativkani o'rnatib olaman. Endi bo'lsa video kartani o'rnatib bo'ldik. Bu yerda bo'lsa radiator bilan cooler turadi. Uni ham qanaqa o'rnatishni o'sha videoda ko'rsatib beraman. Xo'p, video kartani o'rnatgandan keyin jelatinni, ya'ni imkon qadar bitta bolt bro'vorgan yaxshiroq, hajabi bo'lmaganda. Iloji bo'lsa ikkita albatta, ikkita bo'lsa yana yaxshi deganlaridek. Hozir ko'rsatishga harakat qilib ko'ramiz. Yo'q, bo'lmayapti. Hozir kamera o'zgartiraman. Mana bu tarzda ko'rinmoqda. Va shunday qilib bo'lti burasak, demak, agar materinskiy platam ishlaydigan bo'lganda kompyuterga pitani ulab yoqsak shunda yonib ketardi. Hozir ham shunda ham yonadi, lekin monitorga hech qanaqa izobrajeniya bermaydi. Shuning uchun ham men buni sizlarga quruq o'zini ko'rsatishga qaror qildim, chunki ancha payt to'xtab qoldik. Demak, video yoqqan bo'lsa like bosinglar, podpisatsiya qilib qo'yish esingizdan chiqmasin. Kommentariyada obязательно o'z fikringizni bildirib, tushunmagan joyingiz bo'lsa aytib o'tinglar. Albatta, men qo'shimcha ma'lumot sizlar uchun berib o'taman. Video yoqqan bo'lsa obязательно like bosib, podpisatsiya qilinglar. Kanalda yangi bo'lsanglar, kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Opisaniyada pastda kommentariyalarning ichida ham bitta videoga ssilka qoldiraman. U video konkurs o'tkaziladigan videoni ssilkasi. O'sha videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, podpisatsiya qilib, kommentariyga o'z ismingizni yozib, uni xohlagancha do'stingizga ulashinglar va do'stlaringiz sizni ismingizni ketidan plus qilib kommentariy qoldirishsa, kim ko'p plus yig'gan bo'lsa, o'sha odamga kompyuter berishni va'da qilganman. Ikkita kompyuter bor, birinchi va ikkinchi o'ringa xudo xolisi beriladi. Kompyuterning ichida faqat keysni o'zi bilan, masalan, monitor boshqa qurilmalar berilmaydi.
İki komentarda sorulgan idi. Menden şu kanaka blok bitani olgan yaxşı. 450 wattli mi, 300 wattli mi, 550 wattli mi deyilgan idi. Xo'p, bu to'g'risida men qanaqa tushuntirib bera olaman sizlarga. O'zi umuman watt bu o'sha yuzinitsa izmerenie, ya'ni o'lchov birligi. Demak, watt bu o'lchov birligi bo'lgandan keyin biror narsani o'lchaydi. Nimani o'lchaydi? U kuchlanish yoki kuch moshnosti o'lchaydi. Demak, blok pitaniyaning moshnostini bizga bilib beradigan narsa. Oddiy o'zimizdan til bilan aytganda, blok pitaniyaning kuchini bilib beradigan narsa. Ya'ni blok pitaniyani bitta odamni tasavvur qiladigan bo'lsak, 300 wattlisi 300 kilo ko'taradigan odam, 450 wattlisi 400 kilo, 450 kilo ko'taradigan odam, 550 wattligi 550 kilo ko'taradigan odam. Buni faqat sizlarning kompyuteringizga imenni qaysi biri kerakligini men hozir aynan ayta olmayman, chunki kompyuteringizning konfiguratsiyasini bilmayman. Ну, среднем, o'rtacha hozirgi kompyuterlarga o'sha oldingi safar aytib o'tganimdek, kullari pastida bo'lgan, yaxshi 450 wattli blok pitaniya olsangiz, o'rtacha miqdorda normal bo'ladi. Narxi ham unaqa qimmat bo'lmaydi. I keyin Navodoga sayt qoldiraman. Xudo xolisa, siz kommentariyada zakrep etib qo'yaman bu saytni ham. Saytga kirib, kompyuteringizning konfiguratsiyasini yozsangiz, sizlarga kerakli bo'lgan blok pitaniyani chiqarib beradi. Lekin bu blok pitaniyalarni faqat sertifitsirovaniyasini chiqaradi. Ya'ni bu deganiki, bu blok pitaniyalar arzon bo'lmaydi. Kanalga podpisatsiya qilib qo'yishingizdan chiqmasin. Yangi video bo'lsa, video yoqqan bo'lsa like bosinglar, kommentariyada albatta o'z fikringizni qoldiringlar.